Ёбана Tarzan. Man bilaman. Ya, kallang bormi sani? E, nima deya hozir? Bir qiziqdim. Ya, yo, birovniki bilan nima qiziqasan? Chop, o'zingniki bilan qiziq, chop. Ya. Yo'q, bu nima qilyapti hozir, bacham bu? Bu yangi kelgan joylarga iz qoldirar o'zidan. Tavba qildim. Qiynam. Ey! Ey, biz siyopti. Ey! Siyasanmi qaysi? Yo'q, bere. Dada, uravermang, mehmon-ku bu. Ya, ham mehmon bo'lsa siyish kerak mana bu yoqda. O siz degani hurmat qilyapsiz degani. E, agar hurmat siydik bilan biz og'ziga chichib beraman o'zim mana. Ber aka, ey, ey. Ey, bu brachkan oti nima, Bomurod? Dada, buni oti un. Ey, ey, nima qilyapti bu? Ey! Qornim och qolib Roma yeylik yo'q. Yana ey, bunga tushuntirib qo'y, bizani erkaklarga bu bunaqa nima ko'rsatmasinki, og'ziga beraveradi, ovqat qorin to'yib qoladi, ey. Dada, Ha, ya. Sen o'zbekcha so'zlarni biladi. Nima so'zdan biladi? Ya, mana aytyaptimi? Mana aytyaptimi? Siz aytayotgani yo'q, boshqa so'zlarni biladi. Kunata medaruna. Qalay? Nima degani bu? Havo yaxshi degani. Yo'q. Sadillo! Kunata medaruna, quyoshchalik, ha? Ha. Ay, молодец, mana ey, san be on musurli bo'ycha desang, mana Tarzan bo'lsang, mana musurga desyapti. Молодец, Tarzan. Tashlayotgani yo'q, u aylo обед qilyapti, yeyapti-ku, ko'rmayapsizmi? Hasan musuri. O tashama, ovqat beraman senga, uyga kir. Uyga kir deyman unga. Ancha qadrdon bo'lib qoladi. Mayli bacham, savobi qabilangga salom ayt, haymi? Oy. Ya, men tushunmadim, shuncha yedirib ichirdik. Yo, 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 dada, dada, Ya, ey. bu sizni mani qattiq hurmat qilaman deyapti. Ha, hurmat qilsa. Ha. Ha, men butun qabilangni, ota bobolaringni, haymi? Hurmat qilasizmi? Yo'q. Давай, bacham. Мой кайф заработан потом и кровью.